Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Qo'rg'ontepa paranda bozoriga keldik. Sizlar uchun atayli videolar tayyorlagani. 60 ming so'mdan kam bor ekan bu tovalarimiz. Tuxum tug'yaptimi bular? 50 mingdan berib yuboramiz deyapti akalarimiz. Tuxum tug'yatgan tovalar ekan mana, qizil tovo so'raganlarga. 60 ming so'mdan aka. Video davomida like bosib obuna bo'lib, kommentariya qoldirib qo'yasizlar obunachilar. 130 ming so'm kam bor ekan. Aka. Necha pul degan tovalarimiz? 150 ming so'mdan, 150 ming so'mdan kam bor ekan. Narx xo'rozlarimiz 170 mingdan. Vesi yaxshi ekan. O'rdalar 300 ming so'mdan kam bor ekan. Bu qora tovuqchi, qora tovuq. 50 ming so'm kam bor ekan, o'rdalarimiz 300 ming so'mdan kam bor ekan obunachilar. 800 ming so'm kam bor ekan, indishkan. 9,5 kilo vesi bor ekan. 230-190 deyapti. Ana Qo'rg'ontepa paranda bozorida Shamshi Bahodir aka chiqdi, indishkan. Rosta Shamshi deyapti. Nechi pul ekan buni? 800 ming bor aytyapmiz aka. Bu rasmiy olyapti pul rasmiyga. Yo'q aka, reklama qilib qo'yapmiz sizlar. Aytmadik, ketay chobon 20. Ko'paytiruvroq. Ha. Qarang, yapon tovalar. Indishkalar necha pulda makkalar aka? Xo'roz ham bor. 200. Xo'rozmi? Xo'roz ekan. 200 ming so'mdan kam bor ekan buni. Maygon cho'yo. Bular makkimi yo bu ham xo'rozmi? Bular necha pulda makkalari? Qanchadan? 250 dan. Makkonlar 250 dan kam bor ekan. 500 ming so'm kam bor ekan mana dakanlarimiz. Bir xil amal yo'q. Chaqilishni bermas. Endiroqda keldim. Bozor endi bo'lyapti obunachilar. 500 ming so'm kam bor ekan. 150 dan kam bor ekan bu dakanlar. U qanaqadir nomi bor-a buni ham? Qanaqa? Shamu dedimmi? Shamu deyapti. 150 ming so'mdan kam bor ekan bu dakanlarim. 150 dan kam bor ekan. 100 ham bir ajoyib ekan tuzilish ha. Yuz elli so'mdan kam bor ekan makkalarimiz. Besh yuz mingdan dakanmi hammasi? Nima qimmat seni dakanlaring? 500 ming so'mdan kam bor deyapti bu dakanlarimiz ukamiz. Nomi bormi bironda? Nomi bormi qanaqadir? Dadam biladi. Ha, dadam naradan. 500 mingdan kam bor ekan. Mana makkonlar 100 ming so'mdan kam bor ekan bu makkalarimiz. Qo'rg'ontepa paranda bozoridan video obzor qilyapsizlar. Ne doğru aslında? Dakanlar yoshgan. Necha pul deyapsiz? Necha pul deyapsiz? 300 ming. 300 ming so'm kam bor ekan. Necha puldan deyapsiz aka dakanlar? Aka necha puldan dakanlar? Egasi emas? Necha pul deyning? Maksim kuzov vaqtli bo'lgan. Hammasi o'shayotganda ish bo'ldi. Bilmayman-da shuni. Ha? To'rttasi yuvadiyman, olib ketadi deyman. Egasi yo'q. Keragi bor. Dakan necha pul aka dakan? Dakan 500 kami bor. 500 ming so'm kam bor ekan dakanim. Ish bo'linglar, sog' bo'ling. Necha pul deysizlar? 500 to'la kami. Qanchadan deyapsiz o'zingiz? 400 ming so'mdan tuxum beradiganlarda bular a? Tuxum beradiganlar? Tug'yaptimi o'zi? Bu dakanchi, dakan necha pul? Dakanni 1 million kam bor deyapti ularda, 400 ming so'mdan kam bor. Rosa bo'yiga tushgan dakan ekan. Bu qanaqadir nomi bor-a bularda?
Charles maktubi. Ha, dakanimiz olinibdi. Nech pulga oldingiz endi? 330 mingga oldim. Bunimi? Buni qo'yib qo'yaramiz aka. Sizni qo'ymadik. Yaxshi. Sizni ko'rsatdim mana aka. 2 million deyapsiz. 2 million so'm kamiga. Hozirgina bo'ydan chiqdi bu takanimiz. Yomon ekan. Yomon ekan bu, dahshat tepdi. 1.5 kilo kilosi. Kichkina bo'lsa ham chayar ekan. 3 ta 4 ta tep tashadi, bitta bitta udardi. Bu videoda kanalimizga tushib ko'rasizlar, urushi bor ozgina, 2 minutlik. Bo'yi bor. Tepgan joylarini chiroyli qilib. Bo'ladi yo'qmi? Qancha qilishadi bermaysiz? Ha, hozir keldilar. Ha, kelibla bo'yga tushdilar bu. Sisarga bor. Tasrasi tashadi, omma tepib. Ha, 1 million so'm dakan. 5 kilo 102 bor ekan. Qari toza o'tdi. Ularni bir tutib olgan, boshqa ish ko'p. Endi oila terevasi edi bolasi. U nima qaltirayapti bu? Qaltirasa chiqar ekan ularchilar. Ha, 99-li. Bo'lganim 827. 827 0194. 0194. Siz ajoyib ekan-a. To'lay bu sotgan ham chiqdi. Bo'ldi. To'lay 100 dollar kam bor. 100 dollarga beraverar ekan. 100 versin. 5 kilo 100 versin bor ekan mana. Bizlari ham kichkina. Mana. Hozirgina urishgan ekan. Nech pul deyapsiz aka buni? 1 million so'm kam bor. 1 million so'm kam bor ekan. Obunachilar dakanimiz mana. Qancha bermadingiz? 800 ga berilmadi obunachilar. Dakanimizda urush joyi bor. Telegramga o'tib ko'rib olasizlar. Rasa tepgan onu. Raqibini. Akamiz o'zi 1.5 million deb turdi. 1.5 million deb yuribmiz. Oyoq odam faqat unda ushlab qo'yadi, endi bilmaymiz, tushunganlar tushunib olaradi. Hozirgina bo'ydan chiqqan. 20 aprelda chiqqan ekan. 2 kilolar. Akalar, makkalar. Urushib ketdi mana-da. Ha, chiqib qolsami hali? Chiqib qo'ygandi. Bu dakan nech pul ekan kimdan? Nech pul deyapsiz? 1.5 ming. Qancha qilishdi bermas? 500 ming so'm. 1.5 million so'm kam bor ekan, 500 mingga berilmadi. Nech pul deyapsiz dakan? Qancha qilishdi bermas? 400 ga. Yosh ekan bu ham. 700 ming so'm kam bor ekan, 400 ga bermadi obunachilar. Yosh dakanlar. Qancha? 450 sotildi. 90 million narsani berdi. 16 2 ta 86. 450 mingga baraka to'p tushdi aka. 90 2 ta 86. 450 mingga baraka to'p. Dakanlar zo'r. Skor kelgan narsani to'pdi. 800 ming so'm kam bor ekan obunachilar. Oy, nima qildi? 250'den. 250 min sondan dakan makin. Polizde çi? Polizde ge. Ya mahalle. 250 min sondan kaba. Dakan ne çıkıldı dakan? 500. 500 min son? 500 min son kaba dakan. Gözü katta ikanı mı dakanda? Dakanı var. Boy balant yine.
Neç puldan deyəsiz aka? 300 dan. 300 dan kam bor. Ha, tuya quşlar görsək, hələ nima qatdı, nima boru? Qanaqadır, hələ quş bordi katta, şuna qoy görsək ekan. Bu çözülər ekan, biz o səhnə bolar. 300 min sondan kam bor qanda kam. Yosh çözülər. Hali kalxat deb nomlanadi, kalxat degan qush bor u katta. Tepadan qarab turadi go'shiga. O, ayaq qul, ayaq uzun ekan bu dakanda. Ayaq uzun dakanlar ekan. Kalxat singa turdi. Bir ikkita tepishdim o xo'roz bilan. Sen de kanın mı? Bu oldun soluşkan dakan şekilli ge. O kim oldu bana? Talpa ortadan taşamak. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Andijon viloyati Buloqboshi tumanida Toshkent Pitay ro'parasida metal profil armatura sotiladigan magazinimiz bor ekan. Bemalol sizlar mumkin kerakli narsalarni mana shu yerdan topishingiz mumkin. Armatura, profil, turba so'raganlar telefon nomerlarini pastga qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib kelishilgan holda sotib olishingiz mumkin. Dastavka xizmatlari bor. Qancha pul deyapsiz bu dakanda aka? Hozir chiqdingizmi? 700 so'm bor ekan. 700 ming so'm kam bor ekan bu dakan. Bu qanaqa bu? Jo'ja ekan-a hali. Shu yerga ishlab kelmadi uni. 700 ming so'm kam bor ekan bu dakanimiz. Saman proslav 13 ming so'm bo'lib ketdi obunachilar. Mayin ekan, o'ta zo'r. O'ta zo'r ekan, mayin ekan. 25 kam bor ekan. 20 dan berib olyapti ekan mana. Makka proslarimiz, makka poya proslarimiz bor ekan mana. Ichida doni bilan ekan obunachilar mana. Don poni bilan mana qo'shib. Molti qilib qolmaydimi ekan mardayiga? 4000. 4000 so'mdan kam bor ekan bova. Katta-katta baylangan ekan. Assalomu alaykum. Qo'rg'ontepa paranda bozoriga kelsanglar, mana shu yerda mana oxirroqda pichan bozor, pris bozorlar bor. Bemalol kelib xarid qila olasizlar. Qanchadan? 3000 so'm. 3000 so'mdan ekan obunachilar. Bu yan ustam. Bular 5000 dan. Ha, bu vog'i katta ekan 5000 so'mda, vog'i kichkina 3000 so'mdan ekan obunachilar. Yong'oq prislarimiz 35 ming so'mdan kam bo'lgan. Bular nech puldan aka? Qopi 40 ming so'm ekan, yong'oqni nimasi ekan, pochoq ekan. Yer yong'oqni pochoq ekan. 15 tasini anaqa olib yuboring deb. Mol qo'yga bo'laradi, qo'yni o'zingizmi? Qo'yni o'ziga ham. Ha, mol qo'yga. Uyitib, kepaga aralashtirib, mol qo'yga beriladi. 30 kilo oshiqroq kelar ekan, obunachilar mana. Telefon nomerlar 93 li 448 7783 ha? Hakamizga aloqaga chiqa olasizlar, manaqa yem kerak bo'lganlarga telefon qilib kelisha olasizlar. Bitta qop 30 kilodan oshiqroq chiqar ekan. Dastavka qilib beraman. Bir qopi 40 ming so'm ekan. Dastavka xizmati bor ekan. Mana presep, mirsep bilan qo'shib olib ber ekan. U yemdan ko'p ekan rasa. Bu beda pirslar 35 ming so'm kam bor ekan buningcha. Beda pir so'raganlarga. 2800 makkalar tushib qoldi. 2800 dan ekan. Qalar? Optim 2700 dan sotyapti. Optim 2700. Optim 2700 dan ekan bug'doylar obunachilar. Qo'rg'ontepa paranda bozorida 2700 dan optim sotyapti ekan. Qo'yib yuboramiz-da.
Neç pul bu? Mitte basıp etken mi bu? Yok yok. Bahar gibi kuru makke. 70 günlük. Ha 70 günlük bahar gibi makke gerek. Nasıl pişken eke abone açılan? Neç pul diyor senin bunu? 2600 satı yaptı. 2600. 2700 sonundan var. Koronan tepeye destap çeke beri aramış. Telefon numaralar? 97'li. 97'li? 233. 233. 51-51. 51-51. Kurgan tepe boyla dastavka hizmetleri buraya kabuna çeler. Köp o genge arza rakılıp birerken. Hakem zala okuya çıkıp ola orasla. Törmüyü son eken. Törmüyü son den eken kilos. 9000 son den eken kabuna çeler. Ne bu lan? Ben çelerim kilos. Maydası kattası mana katta ro. Mo 2,5 kilo 3 kilo. 10000 2,5 kilo bu 3 kilo. Savzchi. Savzchi 4 kilo. Svej ekan, bu yillik savz ekan. 4 kilo ekan savz. Yangi. Yangi. Yangi savzlar 4 kilo ekan. 4 kilo, piyoz 4 kilo. 10000 ga 4 kilo. Piyoz ham 10000 ga 4 kilo ekan obunachilar. Piyozlar 2,5 ming so'mdan yaxshi. O'zimiz piyoz ekan, adir piyoz qattiqroq bo'lar ekan. Savzı 10 milyon köp kuleden. Ismalı adam aldı, kök attı iyilik endi. Kök somsa dedi yuh. Yine nasıl olasınız? Balgarski neç kule kake? 5 milyon kake. Kilosu 5 milyon Balgarski. Karamcı karam donas. Karam 5 milyon tarla oluşu. Tarla oluşu 5 milyon kake karamcı. 1 milyon 300 milyon kake. Mayada su kuyan bunu. Mayada su kuyseler ulas mayaka ne bolu tök bile istorar eke bana. Bopla tinti ama onan dırak kaç çıkıyor. Mayak koygen bu sefer yarım metre doğa ekegen bu sefer su dıstar egen eken. Para oy. Onu nasıl ekin? Gaz oluyor egen onu mu ekin? Şimdi madem. Mo sizden mi? Mano sizden mi? Yok sizden var. 1 milyon 200 milyon. Mano ne maası bu? Gaz oluyor egen coy mu? Ha, xovur chiqib turadimi? Ha, xovur chiqib turar ekan. 1 million 300 ming so'm kam bor ekan. Toplab to'ldim. 8 ming so'm ekan. 13 ming so'mdan 8 ming so'mdan olmalar. Olmalar ham qurib bo'yil nima bo'ldi? Rahmat, choy qo'yib beray. Obunachilar, shu bilan videoni yakunlaymiz. Ha, ko'rsatdik. Videoga yakunlasamiz obunachilar, kelgusi videolarda ko'rishguncha.